Ma'lumki, joriy yilning yanvar oyida Xitoyda tarqalgan yangi virusning epidemik vaziyati ancha chigallashgan. Koronavirus keltirib chiqarayotgan oqibatlardan hatto Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ham tashvishlanib qoldi. Ushbu virus qanchalik xavfli, u qay yo'l bilan tarqaladi va uni qanday davolash mumkin? 23 yanvar kuni Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida Sog'liqni saqlash vazirligi, Sanitariya-epidemiologik osoyishtalik agentligi mutasaddilari hamda jurnalistlar ishtirokida bo'lib o'tgan matbuot anjumanida shu kabi qator savollarga javoblar berildi. Bu virus kasalligi, virus keltirib chiqargan kasallik bo'lganligi uchun virusga qarshi preparatlar bilan davolanmoqda. Vaksina haligacha ishlab chiqarilgani yo'q, chunki bitta vaksinani ishlab chiqarishga kamida bir necha yillar vaqt ketadi. Mutaxassislarning aytishicha, joriy yilning 23 yanvar tongi holatidagi ma'lumotlarga ko'ra, Xitoyda 571 holatda koronavirus kasalligi aniqlangan. Ushbu xastalikdan 17 nafar inson vafot etgan. Shuningdek, kasallik Tailand, Yaponiya va Janubiy Koreya kabi davlatlarda aniqlangan. Uxan shahrida o'tkazilgan epidemiologik surishtiruv natijalariga ko'ra, ayrim bemorlar mahalliy dengiz mahsulotlari savdo bozorlarida ishlagani ma'lum bo'lgan. Bemorlarning ko'pchiligi tana haroratining yuqoriligi hamda nafas olishi qiyinlashishidan shikoyat qilgan. Ko'krak qafasining rentgenografiya xulosasiga ko'ra, ayrim holatlarda bemorlarning o'pkalari shikastlangan. Koronavirus infeksiyasining asosan hayvonlardan yuqishi taxmin qilingan edi. Bugungi kunda esa ushbu kasallik odamdan odamga yuqishi ma'lum bo'lgan va 20 ga yaqin tibbiyot xodimi ham mazkur xastalikni yuqtirib olgan. Anjumanda koronavirus kasalligining oldini olish bo'yicha olib borilayotgan ishlar Sog'liqni saqlash vazirligi hamda Sanitariya-epidemiologik osoyishtalik agentligi tomonidan qat'iy nazoratga olingan. Xitoydagi koronavirus bo'yicha epidemik vaziyatdan yurtimiz aholisi xavotirlanishga hech qanday asos yo'qligi ta'kidlandi. Xususan Xitoyda koronavirus bo'yicha epidemik vaziyat murakkablashishi sababli O'zbekiston Airports aksiyadorlik jamiyati hamda O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati tibbiy sanitariya xizmati tomonidan davlat chegarasini, ayniqsa Xitoyni kesib o'tgan shaxslarning yuqori sifatli tibbiy monitoringini amalga oshirish choralari ko'rilmoqda. Mamlakatimizga Xitoy Xalq Respublikasi umuman dunyo bo'yicha epidemiologik vaziyat murakkab bo'lgan mamlakatlardan keladigan fuqarolar, birinchisi havo yo'li orqali kirib kelayotgan fuqarolarni tibbiy ko'rikdan o'tkazib, ularni haroratini o'lchash ishlari tashkil qilingan. Mamlakatimizdagi mavjud 11 ta xalqaro aeroportlarning hammasida teplovizorlarimiz bor, u yerda sanitar karantin punktlarida mutaxassislarimiz ishlab turibdi. Ushbu kasallikni kelib chiqishi hamda tilning belgilari bo'yicha ularni o'qitib chiqdik. Demak, O'zbekistonga kirib kelayotgan barcha fuqarolar harorati o'lchanib, tashqi kuzatuv ishlari amalga oshirilmoqda. Bundan tashqari anjumanda so'nggi paytlarda tez-tez kuzatilayotgan gripp kasalligining o'tgan yillarga nisbatan ko'payganiga ham izoh berildi. Gripp o'rvi kasalliklari masalasi bo'yicha bugungi kunda respublikamizda epidemiologik vaziyat barqaror. 2017 yil 18 yilga nisbatan kasallik 8-10% ko'rsatkichda ko'proq qayd etilyapti. Lekin kasallikning epidemiologik bo'sag'asi degan tushunchamiz bor. Mutaxassislar o'sha bo'sag'adan o'tsa, demak, epidemiologik vaziyat birmuncha murakkablashgan degan baholanadi. Bugungi kunda, demak, kasallikning intensiv ko'rsatkichi 2019 yilda 1510 taga har 10 ming aholiga to'g'ri kelgan. Anjuman so'ngida jurnalistlar o'zlarini qiziqtirgan boshqa savollarga ham atroflicha javob olishdi. Urgan shahrida joylashgan mas'uliyati cheklangan jamiyat shaklida mana bu korxona asosan oynaga qayta ishlov berish bilan shug'ullanadi. Bir qarashda oddiydek tuyulsa-da, o'ziga yarasha murakkab texnologik jarayonni qamrab olgan. Korxonaning ishlab chiqarish quvvatlari yildan yilga yangilanib, rivojlanish bosqichida ilgarilayotganini kuzatish mumkin. Korxonamizda 15 yil oldin ish boshlagan bo'lsak, 15-20 xodim bilan boshlaganmiz. Hozirgi kunga kelib 350 nafarga yetdi. Hozirgi kunda korxonamizda 100 ga yaqin texnologiyamiz bor. Kelajakda ko'zgu sohasi bo'yicha ham yangi zamonaviy texnikalarni avtomatlashtirilgan holatda olib kelish niyatidamiz.
Yuqorida ta'kidlab o'tilganidek, korxonada turli jarayonlarni bajaradigan dastgohlar, yuqori kuchlanishda elektr energiyasida ishlaydigan texnologiyalar, hatto og'ir yuklarni ko'tarishga mo'ljallangan kranlar mavjud. Bu esa har doim va har qadamda texnik xavfsizligi va mehnat muhofazasiga e'tibor qaratishni taqozo etadi. Shuning uchun ham texnika xavfsizligi bo'yicha mas'ul shaxs nafaqat chetdan kelganlarga, balki ishchi xizmatchilarga ham xavfsizlik qoidalarini muntazam eslatib turadi. Korxona ishlab chiqarishga xalqaro talablar asosida ISO 9001:2015 sifat menejment tizimini joriy qilgan. Shuning uchun ham bu yerda innovatsion texnologiyalar asosida juda sifatli va pishiq oyna mahsulotlari ishlab chiqarishga e'tibor qaratiladi. Inshootlarga mo'ljallangan katta hajmdagi oyna mahsulotlaridan tashqari turli shakl va dizayndagi ko'zgular ham tayyorlanmoqda. Oynalarga turli shakl beradigan mana bu dastgohlarni qizlar boshqarmoqda. Ular tomonidan ishlab chiqarilayotgan ajoyib dizaynga ega ko'zgular nafaqat respublikamiz viloyatlariga yetkazib berilmoqda, balki Qirg'iziston, Turkmaniston, Tojikiston davlatlariga eksport qilinmoqda. Ish faoliyatimiz ko'zgu mahsulotlarini ishlab chiqarmoqdamiz. Bu ko'zgu mahsulotlarimiz 40 turdan ziyod hozirgi kunda bu oynalarimizning sifati, ko'rinishi, dizayneri xalqimizning talabiga javob bermoqda. Tadbirkor ishlab chiqarish quvvatlarini doimo texnologik yangilab borishga, eng so'nggi zamonaviy dastgohlar bilan modernizatsiya qilishga intilib boradi. Bu esa o'z navbatida mahsulot sifatini yaxshilab, mijozlar e'tirofiga sazovor bo'lishini ta'minlamoqda. Korxona ma'muriyati mijozlar uchun qulaylik yaratib, respublikamizning xohlagan hududiga mahsulotlarni yetkazib berish majburiyatini zimmasiga olgan. Ayni paytda 350 ishchi o'rni yaratilgan bo'lsa, yaqin 5 yil ichida buni 1000 taga yetkazish rejaga kiritilgan. Ijodiy guruhimiz bilan Sirdaryo tumanidamiz. Tumanning Do'stlik mahallasida yashovchi fuqaroning murojaat xati yuzasidan jurnalistik surishtiruv olib borish uchun hududda bo'ldik. Xo'sh, bugun mahallada qanday masala mavjud va nima uchun fuqarolar tashkilotlarga yordam so'rab murojaat qilishga majbur bo'lmoqda? Shu uyni ta'mirlashlar olib borildi va shu ta'mirlashlar oxirigacha yetkazilmadi. Kanalizatsiya masalasi esa shu bo'y ozgina kavlab boshqatdan ta'mirlab beramiz degan nimada harakatda bo'ldi bular, lekin oxirigacha yetkazilmadi. 2 yildirki sirtga chiqib mana ko'rganingizda hamma yoqqa rasvo bo'lib xit taratyaptida, bir chidab bo'lmaydigan darajada. Biroq savol tug'iladi. Ko'p qavatli 70-chi uyning kanalizatsiya quvuridan kelib yig'ilgan chiqindi suv uzoq yillar davomida qanday chiqarib yuborilgan? Traktor yordamida o'z motorchasi bo'lsa tortib oladi cherez bu orqali. Bu hozir ishlamaydi, bir ishlab bir ishlamaydi, uzilib qoladi. Ichkarini ko'ringlar, kirsa to'kuradi mana bu. Simlar uzilyapti. Qiziq. Bu tomonda chiqindi suvdan hosil bo'lgan noxush hid taratayotgan ko'l. Bu tomonda esa umumiy ovqatlanish maskani faoliyat ko'rsatmoqda. Mavjud masalaning yana bir tomoni borki, yosh farzandi bor ota-onalarni tashvishga solmoqda. Ya'ni bu joyda olib borilgan va yakuniga yetmay qolgan qazish, o'rganish ishlari sabab bir necha metrdan iborat chuqurlik hosil bo'lgan. Ta'mirlaymiz deb kovladi, ancha chuqur kovlashdi-da. Keyin mana bu yerga kovlagan olib, mana tuproqni bu yerga tashlashdi, ichida barcha nimalarni. Chiqindini olib, keyin biz aytgandan keyin kelishdi, ozgina nima qilib qo'yishdi bu yerga, tashlab yana qaytarib joyiga. Yarimi qolib ketdi shunda ham mana bar chuqurligi bor. Yosh bolalar o'ynashadi bu yerda mana. Suv mana shunaqa ahvolda suv. Axlat chiqyapti mana, hamma unitazdan chiqayotgan narsalar mana. Bu holatga izoh aytiladigan so'z yo'q. O'rganish natijalari bo'yicha o'zimizdan yuqori turuvchi kerak tashkilotlarga xatlarni chiqqanmiz. Gazetaga ham chiqqanmiz, tuman hokimligiga shu masalan oqibatida qanday kasalliklar chiqishi boshqa bo'yicha chiqqanmiz. Shunga qaramay baribir yana o'sha ahvol. Do'stlik mahalla fuqarolar yig'ini raisi bilan yuzlashib, noxush holatni bartaraf etish borasida qanday ishlar qilinganligini so'radik. Tinim bilmadik desak bo'ladi shu muammo bo'yicha. Ko'p tashkilotlarga murojaat qilganman. Bu yerda 186 ta xonadon mavjud. Hozir bu bir tomoni, masalan, o'ng tomon, chap tomon ko'p qavatli binomiz bor. Shunda bu chap tomondan u narigi tarafni chiqayotgan kanalizatsiya juda yaxshi holatga javob beradi. Bu yoqda mana shunday noto'g'ri joylashganmi yoki kolodesni noto'g'ri olib qo'yishganmi? Yerin tagi suv qabul qilmayapti-da, shundan suv yer yuziga chiqib ketyapti. Gulistondan ham hokimimiz nima toza hududdan mashina chaqirdi, yaqinda 80 mashina suv olib chiqdi bu yerdan. 80 mashina suvni shu o'zimiz hammamiz boshchiligimizda katta kuch kelib yordam berdi. Endi bilmadim qanaqa chora ko'rish kerak. Bizda har oyda odam boshiga 5000 dan pul yig'iladi. Odam boshiga bitta oilada bir kishi ham yashaydi, 6 kishi ham yashaydi. Odam boshiga pul yig'iladi, biz yig'ib beramiz. Masalan, motor buzilib qoldi dedi 16 mingdan.
oila boshiga 16 mingdan tushdi dedi. Biz uni ham yig'ib berdik. Endilikda bu vaziyatning yechimi qanday bo'ladi? Yoki imkon bo'lmayapti deya yashash tarzi shunday holatda davom etaveradimi? Bu bugun yoki kechagi masala emas. Shu yil davomida uzoq yillardan beri davom etib kelayotgan muammo. Lekin bunga mana xalqni o'zi ham aytish mumkin. Biz chekada qarab turganimiz ham yo'q. Buni tizimi hozirgi kunda shunday bo'layaptiki, faqatgina suvni bu yerdan tashib chiqarib, olib borib shu o'zini to'kadigan hududi bor. O'sha hududga olib borib to'kib, shu yo'l bilan hozircha bu suvni bartaraf qilish chorasi faqat shu bo'lyapti. Bugun ko'p qavatli uylarda yashovchi fuqarolar uy-joy mulkdorlar shirkati a'zosi sifatida mavjud muammolarga yechim topishi mumkin. Bizni hayron qoldirgan jihat shundaki, fuqarolar bu borada o'z huquqlari, burch va majburiyatlari haqida to'la tushunchaga ega emas. Aniq qilib aytganda, shirkatning nomi bor-u, ish natijasi yo'q. Birinchidan shirkat raisi fuqarolar bilan tushuntirishlarni olib borish kerak. Shirkat raisi umuman bu yerda haqiqatan ishlamagan, fuqarolar lozimda mulkdorlar bilan gaplashadigan bo'lsak, o'zlarining huquqlarini bilmayapti, majburiyatlarini bilmayapti. Bizningcha bugungi kunda birinchi galdagi vazifa aybdorlarni qidirish emas, balki yillar davomida aholini qiynab kelayotgan muammoning yechimini topish, chor atrofni zaharli suvlardan tozalab, aholi, ayniqsa farzandlarimiz salomatligi va xavfsizligini ta'minlashdir. Ana shundan so'nggina kishilar o'rtasida huquqiy ta'lim, ma'naviy ma'rifiy tadbirlar haqida so'z yuritsak yarashadi. Zero inson salomatligi va xavfsizligini ta'minlashdan muhimroq vazifa yo'q. Biz Sirdaryo tumani mutasaddilaridan amaliy javob kutib qolamiz va albatta ushbu mavzuga yana qaytamiz. Rahbarlar kelajagimiz bo'lmoq yoshlar bilan doimiy muloqotda bo'lib, ularni eshitib, tashabbuslarini qo'llab-quvvatlashlari shart va zarur. Prezidentimizning ana shu fikrlari bugun har bir rahbarga muhim dasturlar amal bo'lmoqda. Shu ma'noda O'zbekiston Respublikasi Bosh prokurori o'rinbosari rahbarligidagi ishchi guruh vakillari Amudaryo tumanida bo'ldi. Tuman markazdan 18 km uzoqlikda joylashgan Qilichboy ovul fuqarolar yig'indagi 15 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabining bugungi holati bilan tanishdi. O'quvchilar bilan suhbatlashib, ularning muammolarini, o'quv jarayonini takomillashtirish bo'yicha takliflarini eshitdi. Yoshlar tomonidan bildirilgan fikrlardan, samimiy muloqotlardan shuni angladikki, bugunning yoshlari yurt kelajagiga islohot. Respublika musobaqalarida g'oliblikni qo'lga kiritgan chempion qizlar bilan bo'lib o'tgan muloqotlarda tennis korti qurish uchun yer ajratish, futbol mashg'ulotlarini o'tkazish uchun yashil qoplamali mini-futbol maydonchasini qurish, o'quvchilarga darsdan tashqari maxsus to'garaklar tashkil etish kabi qator takliflar o'rtaga tashlandi. Ular bo'yicha amaliy harakatlar boshlab yuborildi. Hududda tadbirkorlik faoliyatini yanada kengaytirish, ayniqsa yoshlarni biznesga jalb qilish maqsadida tumandagi Erkinboy Rasulov asalarchi fermer xo'jaligiga sayohat tashkil etildi. Unda yoshlarga fermerning bugungi faoliyati, asalarchilikni rivojlantirish borasida amalga oshirayotgan ishlari haqida ma'lumot berildi. Shu yerda yoshlarning ushbu sohada zarur mutaxassislik bo'yicha o'quv kurslarini tashkil qilish haqida bildirgan takliflari mutasaddilarni yanada quvontirdi va shu kunning o'zida tumandagi kollej o'quvchilari hamda uyushmagan yoshlardan asalarchilik sohasi uchun mutaxassis tayyorlash maqsadida bir oylik o'quv kurslari tashkil qilindi. O'qish davomida tinglovchilarga stipendiya ham to'lanadi. Shuningdek 40 nafar ishsiz yoshlar ustoz-shogird dasturi asosida asalarchilikka ixtisoslashgan fermer xo'jaliklari shartnoma asosida ishga qabul qilindi. Erkinboy Rasul asalari fermer xo'jaligiga kelib, ish faoliyati bilan tanishdik va o'zim mana bugundan boshlab shogird bo'lib tushib, o'z asalarchilik fermer xo'jaligimni tashkil qilmoqchiman. Beruniy tumanidagi sportchi yoshlar bilan o'tkazilgan uchrashuv unutilmas taassurotlarga boy bo'ldi. Bu yerdagi samimiy muloqot fotosuratlarga muhrlandi. Mutasaddilar Navoiy ovul fuqarolar yig'inidagi 5 ta tashabbus asosida tashkil etilgan ishlar bilan ham yaqindan tanishdi. Yosh hunarmandlar bilan suhbatlashib, ularni qiynayotgan masalalarni tingladi. Muloqotlar davomida yosh tadbirkor Shahnoza Bekimbetova o'z faoliyatini kengaytirish maqsadida kredit olishda yordam berishini so'radi. Natijada o'zi kabi yana 5 nafar qizning bankligini ta'minlash niyatini bildirgan yosh tadbirkorning iltimosi bajo keltirildi. Yoshlarda katta qiziqish uyg'otgan jihat bu ularga tuman prokurori o'z xizmat xonasini bo'shatib bergani bo'ldi.
Garchi bu sahnalashtirilgan jarayon bo'lsa ham, yoshlar hayotida unutilmas voqealik bo'ldi. Zero kelajakdagi salohiyatli kadrlar bugungi yoshlarning ta'lim tarbiyasi bilan bog'liq. Umuman tashkil etilgan tadbirlar, taqdim qilingan sovg'alar, muammolarning joyida hal etilishi, rahbarlarning yoshlar bilan dildan suhbati ana shunday unutilmas voqealar bilan kechdi. Yangi formatdagi yangi muloqotlar, rahbarlar bilan to'g'ridan-to'g'ri suhbatlar Oqchakol sohillarigacha yetib bordi. Respublikadagi 20 dan ortiq vazirliklarning rahbarlari uyma-uy yurib, ovulma-ovul kezib, yoshlar bilan muloqotga kirishdi. Ezgu niyatlar bilan ko'chatlar ekildi. Davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilgan 5 ta muhim tashabbusni amalga oshirish yuzasidan Konimex tumanidagi 2-chi sektor hududida prokuror va yoshlar uchrashuvi bo'lib o'tdi. Tadbirda Yoshlar kelajagimiz jamg'armasidan imtiyozli kredit olgan tadbirkor yoshlar, iqtidorli, iste'dodli sportchi, shoir va shoira qizlar bilan birgalikda umumta'lim maktablarining yoshlar sardorlari va uyushmagan yoshlar ishtirok etishdi. Yoshlar tomonidan bildirilgan takliflar, savollar inobatga olinib, ular yuzasidan yo'l xaritalari ishlab chiqildi. Faol yoshlar va yosh tadbirkorlarga viloyat prokuraturasi va yoshlar ittifoqi tomonidan tashakkurnoma hamda kitoblar jamlanmasi sovg'a qilindi. Uchrashuv davomida o'zim taklif berdim, ya'ni IT texnologiya borasida IT park quramiz deyishgandi. Biz yoshlarni dasturchilikka, ya'ni programmistlarni biz tayyorlab bersak IT parkka. Dasturchilikka qiziqadigan yoshlarni bir joyga jamlaymiz. IT bo'yicha hozirgi kunda Singapur juda ham oldinlab ketgan. Biz Singapurdan ham o'tib ketishga harakat qilamiz. Uchrashuvda tuman prokuraturasiga ish so'rab ariza bilan murojaat qilgan 9 nafar qiz tumanda o'tgan yili tashkil etilgan Konimex tekstil korxonasiga ishga joylashtirildi. Uchrashuv doirasida ushbu korxonaga sayohat tashkil etilib, uning faoliyati bilan yaqindan tanishildi. Korxonada hozirda 80 nafar xotin-qizning bandligi ta'minlangan bo'lib, joriy yilda qo'shimcha mahsulotlar ishlab chiqarish evaziga yana 40 ta ish o'rni yaratilishi ko'zda tutilgan. Konimex tekstil sexi ochilib, shu yerdagi bo'sh ayollar ish o'rinlari bilan band bo'ldi. Joriy yil boshida sportning futbol, voleybol, kurash va boks turlari bo'yicha prokuror kubogi musobaqalariga start berilgan edi. Shu kuni barcha sport turlaridan final bosqichlari tashkil etilib, g'olib va sovrindorlar prokuratura organlari tomonidan munosib rag'batlantirildi. Shuningdek, prokuror yoshlar hamrohligida Konimex tuman ma'naviyat va ma'rifat markazida ham bo'lib, u yerda yaratilgan sharoitlar bilan yaqindan tanishdi. Ma'lumot o'rinda aytish mumkinki, 2019 yil investitsiya dasturiga asosan qariyb 3 milliard so'm mablag' evaziga bunyod etilgan mazkur ma'naviyat maskanida katta-yu kichikning birdek kitob o'qishi, muloqot qilishi, turli xil tadbirlarni o'tkazish uchun qulay shart-sharoitlar yaratilgan. Shuningdek, markazda Qozoq va Qoraqalpoq milliy madaniy markazlari uchun ham alohida xonalar ajratilgan bo'lib, ular ham o'zlarining milliy bayram, urf-odat va an'analar bilan bog'liq tadbirlarni o'tkazish imkoniyatiga ega. Viloyat prokuraturasi xodimlari, tuman prokurori, tuman hokimi yoshlar bilan dildan suhbat o'tkazib, ularning muammolarini o'rgandilar. Ularga yaqindan yordam berib, o'z fikrlarini hayot yo'lidagi yo'l yo'riqlarini ko'rsatib o'tdilar. Bundan yoshlarimiz juda xursand. Mana shu tuman ma'naviyat markazida yoshlarimiz har kuni gavjum bo'lib badiiy kitoblar o'qib, o'zlarining kelajakdagi rejalari bilan bo'lishadilar. Uchrashuv davomida profilaktik hisobda turuvchi voyaga yetmagan yoshlar bilan ham alohida suhbatlar o'tkazilib, ularga maslahatlar berilib, hayotiy yo'l yo'riqlar ko'rsatildi hamda 3 nafari profilaktik hisobdan chiqarildi. Shuningdek, 2-chi sektor hududiga kiruvchi 8 ta mahalla profilaktika inspektori yordamchilariga velosipedlar taqdim qilindi. Tumandagi ajrim yoqasiga kelib qolgan 2 ta yosh oila jamoatchilik ishtirokida yarashtirildi hamda ularning oilaviy muammolari hal etildi. Turizm mamlakatimiz iqtisodiyotini rivojlantirish, yangi ish o'rinlari yaratishda muhim yo'nalishlardan hisoblanadi. Bugun mamlakatimizning barcha hududlarida sayyohlik sohasida istiqbolli loyihalar amalga oshirilmoqda. Bugungi kunda turizm rivojlangan mamlakatlarda xavfsiz turizm atamasi qo'llanilmoqda. Shu jumladan bizning yurtimizda ham. Xavfsiz turizm loyihasi yurtimizga kelgan sayyohlar va mehmonlarning xavfsizligini ta'minlash, ular uchun zamonaviy sharoitlar yaratish chora-tadbirlarini ko'zda tutadi. Toshkent xalqaro aeroportidagi mavjud shart-sharoitlar, bu yerdagi tartib-qoidalar, ob-havoning sovib ketishi yoki boshqa bir sabablar tufayli samolyotlar qatnovlarining belgilangan vaqtdan boshqa vaqtga o'zgarishi sayyohlar, shuningdek, boshqa yo'lovchilar orasida nizolar keltirib chiqarmoqda. Bu kabi noroziliklar oqibatida yo'lovchilar aeroport xodimlariga tan jarohati yetkazish darajasigacha bormoqdalar. 9-dekabr kuni Toshkent-Namangan yo'nalishida uchib ketmoqchi bo'lgan fuqaro havo kemasi bortida bo'lgan vaqtida tuman tushganligi sababli uchish vaqti kechiktirilishi e'lon qilinganida jamoat tartibini buzib, havo kemasi brigadirining chap bo'yni sohasini qo'li bilan tirnab, yengil tan jarohati yetkazgan.
Bunday noqulayliklar tabiiy iqlim o'zgarishi natijasida vujudga kelishi, transport obyektlarida xizmat olib borayotgan xodimlar bilan bog'liq emasligi, fuqarolarning hayoti va salomatligiga xavf tug'dirishi mumkin bo'lgan vaziyatlarni oldini olishga yo'naltirilgan, havo transporti infratuzilmasida bo'lish qoidalari yuqori darajada rioya etilishi ta'minlash bo'yicha mexanizm, yuzaga kelishi mumkin bo'lgan xavfni oldini olish hamda kamaytirish bo'yicha manzilli profilaktik chora-tadbirlar ekanligini yo'lovchilarimiz tushunib yetishi kerak. Bu kabi holatlarning oldini olish maqsadida transportda xavfsizlikni ta'minlash bosh boshqarmasi tomonidan doimiy ravishda yo'lovchilar bilan tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Transportda xavfsizlikni ta'minlash bosh boshqarmasi tomonidan olib borilayotgan ana shunday targ'ibot ishlari O'zbekistonga sayyohlar soni yanada ko'payishiga sabab bo'ladi. Bu esa mamlakatimizda turizmni rivojlanishi uchun ulkan hissa qo'shuvchi omildir. Har bir xalq madaniy hayotida o'z yurtining milliy an'analaridan kelib chiqib, ajdodlardan hunar turlari meros qolgan. Ular qaysidir ma'noda xalqning ma'naviy jihatlarini ham o'zida aks ettiradi. Endigina ish boshlagan inson qo'l mehnatini bajara turib, unda ustaning mahorati, qalb qo'ri mujassam bo'lishini his qiladi. Buxoro shahridagi Chorbaxosa mahalla fuqarolar yig'inda istiqomat qiluvchi Faddus usta Dildora Xafizova ham hunarning popopchilik turi bilan bolaligidan shug'ullanib keladi. Hozirda ushbu hunarni haqiqiy san'at darajasi ko'tara olgan qahramonimiz buxorolik hunarmandlar ishini dunyo sahnida namoyish etishga muvaffaq bo'ldi. 25 yildan ortiq buyon shug'ullanib kelamiz. Ilgari shug'ullangan paddizlik kashtachilik san'ati hozirgi kashtachilik san'ati bilan tubdan farq qiladi. Ilgari biz zar iplar bilan tikkan bo'lsak, hozirda biz ko'pincha ipak tolalardan foydalangan holda kashtachilik, ya'ni qo'l kashtachilik san'atiga yo'naltirilgan holda shu paddozlik faoliyatimizni yurityapmiz. Bugun u mamlakatimizda hunarmand ustalar uchun yaratilayotgan barcha imtiyozlardan foydalanmoqda. Ustaning ishlari juda ko'p. Hunarmand uyushmasi a'zosi har yilni yangi yutuqlar bilan qarshi olyapti. 2012 yilda u Rossiyaning Kaluga shahrida bo'lib o'tgan Etnomir usta hunarmandlar xalqaro festivalida ishtirok etib, g'oliblikni qo'lga kiritib keldi. 2017 yilda esa Vengriyaning Budapesht shahrida o'tkazilgan hunarmandlar ko'rgazmasida sertifikat bilan taqdirlandi. Moskva hamda Qozog'istondagi nufuzli xalqaro ko'rgazmalarda uning ishlari yuksak baholandi. Dildora shuningdek Sankt-Peterburgdagi urfdagi kiyim va osori atiqalar tanlovida tikkan mahsulotlari bilan qatnashib, g'oliblar qatoridan joy oldi. O'zbegim milliy qadriyatlar Qo'qonda bo'lib o'tgan xalqaro hunarmandlar festivallarida ham faxriy yorliq va diplomlar bilan qaytdi. Bugun u mahallasidagi ko'plab yoshlarni ish va hunar bilan ta'minlab kelyapti. Bir qarashda bu ishni qo'l mehnati mahsuli deb o'ylaysiz, chunki xuddi bigizdozlik san'ati qo'llanilgandek ko'rinadi. Juda nozik va betakrorligi bilan ajralib turadi. Mehr, mashaqqat va sabr mujassam bunda. Bularning barchasiga jamiyatimizda xotin-qizlarga ko'rsatilayotgan yuksak e'tibor sabab. E'tiborga javoban esa o'zbek ayoli jahonda o'z so'zini baralaytayotgani har birimizni to'lqinlantirishi tabiiy.